bu yurtqa qadiming yetganligini bilibli qolsam, xabarangni o'zim qo'piraman. Unutib qolmasizlar Qambarnisa xonim. O'zlarining mo'chaq bir qizi bor. Kolining beshiga kelgan kunni Mo'zayning beshiga kelmaydi deb hech kim aytolmaydi. Haddingdan oshma. Kimga gap qilayotganingni bilamsan? Anlayaq tursan-ku. Kelib meni bo'shlatmabsan. Haddingdan oshma. Ma'qul. Qambarxo'jam bo'g'aydi. Eringizning bu uy kelib ketib yurgandan xabaringiz bormidi? Kelaka mayli chaplashidi ekansiz-ku. O'jaqingiz-chu, sizdakda necha-nechalarni gapga unutib, bugunga ulashgan. Xotin kishi bo'lsam-mu, erkakdek yashaydigan ayolman. Men siz bilan hargiz to'y qilolmayman. Bu mumkin emas. Mening sizga tekkinim tekkan. Mening Qambar. Qani desizlar? Qo'lig'im siladi. Voy yuragim. Voy mening dardlik yuragim. Qemarg'a tikilgan xotin. Oysham Ismoil tabassum. 32-qism. Seyitboy Qambarnisa xonimning ko'z yishida o'ldirib, u yer bu yerlarning rengi targan xatni yenish-yenishlab o'qidi. Bo'qildab yig'lab, kiyikdek bo'zlab, xatni ko'zlariga surib, bag'rig'i tengib, lavlariga besib suyib turib necha qitim o'qidi. Pushaymonlik ko'z yoshlar, azoblik urishlar shu topdagi dil yarasiga malham bo'lar emas edi. Shunchalik oqqaniga balkim daryo suvi tugar ediki, Seyitboyning ko'z yoshlari hech bir tugimadi. Zivarnisaga sal turib chiqaman deb qo'ygan Seyitboy eliq necha vara xatni siqimdig'inicha tong otganda biraqli chiqdi. Zivarnisa uningdan ansirab qelin chopinini yepinchoqlig'inicha o'jri ishkining keshkiga yo'linib uxlab qolgan edi. Seyitboy uning yeniga zo'ngzaydi. Birdilla uni yana yig'i qistidi. U Zivarnisaning muzlab, qizirib ketgan burnini asta seladi. Zivarnisa bu tuyuqsizlikdan mangdab uyg'onib, yenidila so'ngzib o'ltirgan Seyitboyni ko'rdi-da, pong'ada yig'laganicha Seyitboyga esildi. Qudduslanqa xabar yetkazib kirgan heliq kuni Mehrinsa xonim so'loqdan chiqdi va cho'ng xotinlik imtiyozi bilan oq bog'lab Seyitboyning qo'riqiga keldi. U kelganda Yomilning odamlari bu voqeani tekshirishga boshlagan bo'lib, yuzbeshi deydigan bir kishi Qambarnisa xonim qoldirib ketgan bir parcha vasiyatnomani tutqunicha beshini silab g'amga petib o'ltiradi. Hatto monola deyilgan edi. Menki Seyitboy xotini Qambarnisa bibi. Yerim kechida xonamga besib kirib, nomusimga tegmoqchi bo'lgan Naman begimni pichoq tiqib o'ltirib qo'ydim. Aslida uni o'ltirish mudoyim yo'q edi. Biroq o'zimni qo'g'dash davomida pichoq urib selib, uning o'limiga sababchi bo'ldim. Almisaqdan beri odam o'ltirgan kishi xun to'laydi. Baribir Yomilning so'rig'idan qutulolmayman. Shunga gunohimni yo'yish va Yomildan burun o'zimni jazolash maqsadida esilib o'lishni tanladim. Bu voqeaga aloqador deb hech kimni so'roq tatmasliginglarni, hech kimga malollik yetkazmasliginglarni so'rayman. Yuzbeshi bu ishning xati deyilgandek oddiy emasligini pamlab bo'lgan edi. Shu emasmi? Mundiq ishlardan talaylarni tekshirib bir yoqlik qilgan qobil yuzbeshi turib, Namancho'loqning bir emas, ikki emas, uchma emas, qayta urilgan bir munch pichoqda jon berganini o'ltirib soldim desalar tugaydigan ishmi? Yuzbeshining shu xiyollar bilan beshi qetib turganda, mapsining qo'ldirmallarini jirang'ishtirib, qorliq kiyim kiygan Mehrinsa xonim yetib keldi. Mehrinsa xonim boshqa oilalardagi ayollardek o'lib ketgan eriga hozir ichib yig'labmi yurmadi. Erim nim bo'p o'lib ketdi deb Seyitboy oilasini so'roqlab, jidallashibmi yurmadi.
Odul kirgenicha Seyitboy va hozi ichib qor yomg'ir yig'layotgan Zivarnisa bilan ko'rishdi. Ishlar uningga g'alati tuyuldi. Zivarnisaning bu qadar tugishib yig'lashlari, urishlari, yurgini mo'jib nola qilishlari qandoqli o'ylasa g'alati edi. Qo'shoq to'qib yig'lab hozi ichayotganlarning so'z o'ranidan bu uyda kimningdir birsining, ya'ni kelib bir ayol kishining qazo qilganligini bilgandan keyin o'lgani namancho'liq emasmi-ya deb o'ylab qoldi. O hech kimga bildirmay maza ko'tirib cho'ng saroy uy tarafga ketayotgan bir dedakdan so'rgandan keyin Qambarnisa xonimning qazo qilganligidan xabar topdi va yurak bag'ri ichishgan holda olamni beshig'i kiyib og'zi ochdi. Ayollar orasida vohlab yig'lab o'ltirgan Mehransa xonim yuzbeshi tarafidan chaqirtildi. Yuzbeshining oldiga borganda nima gaplar bo'lindiganligi uningga qorong'u edi. Onun ustiga Qambarnisa xonimning musibat xabardan voqiflangandan keyin erining bu uyda o'lib qolganlik xabaridan gumonlanib qolgan bo'lib, xabar yetkazguchining Qambarnisa xonimning ismini Namanbegim deb atab qo'yganligini nazardan soqit qilolmagan edi. Her qismi xiyollar, her qismi farazlar bilan ko'ngli noxush bo'lib qolgan Mehransa xonim Seyitboyning xizmatkorining yo'l boshlashi bilan bog' chetidagi uyga keldi. O'yladik supida Seyitboy bilan yuzbeshi yonma-yon o'ltiratdi. Mehransa xonimning kirganligini ko'rib, Seyitboy o'rnidan turib salom qildi. Yuzbeshi bo'lsa sinchi ko'zlarini noma'lum nuqtaga tikkanicha xiyolini chalg'itmasdan o'z petida turaverdi. Teshikmi yuzbeshi? O'tdan turibdilar. Mehransa xonim egilib salom qildi. Yuzbeshi beshini ko'tarib Mehransa xonimga lappada qaradi. Qorliq kiyimlarga purkinib oldida turgan bu to'lg'an juvonning o'sin jamoli eli hamma qizirib pishgan to'g'ashdek kishining maylini tatib turadi. O Seyitboydek o'rnidan turib, qo'lini ko'ksiga elib salom bermadi-yu, ixtiyorsiz pising'ida bir kulkisi bilan Mehransa xonimni qarshi oladiganligini bildirdi. Mehransa xonim xizmatkor ep chiqib yuzbeshining oldida qo'ygan paltonda avaylabgina o'ltirdi. Bu ayolning ko'zlari va burni yig'idan qizirib ishigan. Yumaloq yuzlari sal tatargan bo'lsa-mu, yanala jazbadorligini yo'qotmaganligi va oldida shunchalik salofat, nazokat bilan turish, o'ltirishlari yuzbeshining masligini keltirdi. Eringiz Namanbeg mushu uyda qazo tepibdi. Eringizning bu uy kelib ketib yurgandan xabaringiz bormidi? Kelib ketib yuribdi-kanmi? Shundaqmi ish bormikan texi? Mehransa xonim ko'zlarini piyoldek yo'g'intib, ondan alam bilan levini tishlab to'diqladi. Yo'q begim. Men bilmaydim. Bilsim o Qudduslanqa bilamikin? Bizning adam nega bo'lsa, shuni agashtir oladi. Kim o Qudduslanqa degan? Bizning saroyning yuguritim ishlarini qiladigan, malaylarni boshqaradigan odam. O odam hozir nada? Baya men bilan birga kelgan. Mapini tutib yo'lda bo'lmasizlar. Bu uydagi malaylarga yordamlashyaptamdiki. Untekin studiyasi. Yuzbeshining chaqirtishi bilan Qudduslanqamu birdamda tepib kelindi. O hovli darvozasidan paypaslab kirganicha avval Seyitboy bilan qo'l elishib ko'rishdi. Ondan yuzbeshiga tanlagan qo'li e'tiborsiz qoldi. Namanbegingning bu kelib ketib yurgandan xabaring bormidi? Yuzbeshi uningdan o'xshash savolni so'radi. Qudduslanqa birda Mehransa xonimga, birda yuzbeshiga qarab, chiroyini g'alatilib purishtirib, ayonchilik bir holda to'lg'andi. Hammalarning o'zidan javob kutib qarshib turganligini his qilgandan keyin past ovozda ig'iz ochdi. Men bilmaydim. Sen bilmisan kim biladi? Kundi yetilishib birga chiqib ketib, kelganda tang paydo bo'lading-ku. Sen bilmisan, acaba uyda qolgan men bilmayman-mi? Bu yerda gap o'yintiman demay, nim bo'l shunda. Baribir sen qo'qidigan Namanbegim qazo qilib bo'pti. Endi rost gap qilmasang, uning peshkalchiligiga samib etib qolasan. Mehransa xonimning kaskinlik bilan e'tiqodlarini anglab, yuzbeshi miyiqida ko'ldi.
Qoddislanqa jalaqlab titrab, put qo'lida jon qolmagan holda duduqladi. Begim, Naman begim Qambarni Saxinimni ko'zlab mushak keladi. Tunukun kechtimi kelgan. Men billik kelib tamdan ortildirib bag'ichiga tushirib qo'yib teshida saqladim. Kecha tong otqicha saqlasam chiqmagan edi. Men ortiq turishga iloj qilolmay qaytib ketgan edim. Qoddislanqa tarlab tapchirab, yig'livatgudek bo'lib turib, ishlarning hammasini to'liq bayon qildi. Hatto Namancho'loqning Qambarnisa xonimni dafsanda qilib ilkiga elib, uningdan foydalanib Seyitboyni vayron qilish, barliq mol-mulki, qo'ruq va yerlarni tortib olib, Seyitboyni yurtdan qo'llab chiqarish bilanlarga qoldirmay so'zlab, Namancho'loqning oldingi qitimlarda kelganida Qambarnisa xonimga chiqilish maqsadiga yetamigachga ochiq bilan qaytib chiqqanlarigacha. Bu qitim nemish bo'lishidan qat'iy nazar maqsadiga yetmagicha bo'ldi qilmaydiganga plan so'qib kelganlargacha qoldirmay so'zlab berdi. Bu bayonlarni anglab turgan Seyitboy ko'z yoshlarini to'xtatmay silkinib yig'lab ketdi. Mehrinsa xonimning g'azabimi chekiga yetgan edi. Beshingni yeydigan dalda. Mushuncholar ishlar bo'lib ketkicha, menga bir yig'izmi tinmadingmi? Shu uchoqlarda begim silini ayrim hujirga solab qo'yib sirtqa chiqavsmagan. Begim ruxsat qilmasa yollarga qandoq kirman? Qoddislanqaning bu gapni deb totirib turishini o'ylamagan Mehrinsa xonim izzat otqanidan bo'yinlariga qizarib ketdi. Uning kayfiyatiga va izzat otib qolganiga diqqat qilib turgan yuzbeshi bu xotinlar o'tirsida qandoqdir ziddiyatlarning yuz berganligini pamlab ulgurdi. Eringizni Qambarnisa xonim pichoq tiqib o'ltirib yetibdi. Qaraganda eringiz o'lishdan burun bir maydon tirkish yuz bergan cheg'i. Mehrinsa xonim yuzbeshining bu gapiga eran qilmadi. Yuzbeshi uningdan hech bir sado chiqmaganligini ko'rib gapini davomlashtirdi. Mana bu Qambarnisa xonimning eringizni o'ltirgan gunohini bo'yniga elib yezib qoldirgan vasiyatnomasi. Xat savodingiz bormi? Mehrinsa xonim beshini chayqadi. Demisimi o zamonlarda yurt-yurtlarni kessimi xat savodi bor qiz ayollarning tepilmaqi 1000 yilda bir ko'riladigan mo'jizadek ish bo'lib, xohlagan birlarining xat savodi bo'lishi mumkin emas edi. Yuzbeshi qetini ichib Mehrinsa xonimga ko'z tutishga tayyorlik qilgan ujmi qog'ozi xatni avvalgidek qatlab yeniga soldi. Xatda deyilishicha, eringiz zo'rliq ishlatib Qambarnisa xonimning nomusiga tegmoqchi bo'lganda, Qambarnisa xonim o'zini qo'g'dash sababidan uni pichoq tiqib o'ltirib yetibdi. Ishlag'o mashunda qo'pdi. Lekin men Seyitboy bilan sizning eg'izingiz qarayman. Mobodo bu ishni taglab tekshirib berishimni talab qilsangiz, deginingizda qilsaqmi bo'ladi? Odamning ikkilisi o'lib bo'lganda, yana nemisini tekshiraydilar begim? Başqadan tekshirimiz degan bilan erim tirilib kelib so'rag'anlarga javob berolmaydi. Qambarnisa xonimmi tirilib qopib, erimni qanday o'ltirganini aytib berolmaydi. Gunoh qilganlar tegishli jazosini tatib bo'pti-g'ana. Endi bo'ldi qilsaq yaxshimikin? Rahmat Qambarnisa xonimni go'rida tinch yatqili qo'yaylik. Qambarnisa xonimning tarafini elib, erining bir ig'izmi gapini qilmagan Mehrinsa xonim yuzbeshini sal hayron qoldirdi. Qaraganda o ikkisining o'ttirsidagi jidalning mayli da'vatga bo'ladigan darajada emasligi uning ko'ngliga ayon bo'lib qolgan edi. Tekshirmaydigan ish bo'lsa bo'pti, tekshirmayli. Lekin eringizning jastini ep ketib, yerlikka qo'yib bo'lgandan keyin Yamulga berib, vaqa ma'lumotiga doir fikr qog'ozingizga barmoqingizni besib berib, mas'uliyatingizni ado qilishingiz kerak. Hozir menga tekshirmayli deb qo'yib, 6 kun o'tganda izlab berib, qayta tekshirib baslar deb jidal qilsangiz bo'lmaydi. Vay unda qilamdigan yuzbeshi. Xotin kishi bo'lsam-mu, erkakdek yashaydigan ayolman. Eg'zimdan chiqqan gap hisob. Gapimda turman, silini hargiz avar qilmayman. Mehrinsa xonimning totirango chiroyiga kulki yugurdi. Hech bir eri o'lib, o'zi tulqagan ayollarga o'xshamaydigan qiliqlarni, gaplarni qilayotgan Mehrinsa xonimning chiroyida qilcha qayg'u alomati bo'lmasligi haqiqatan yuzbeshini o'ylantirib qo'yib atadi.
Xuddislanqa qo'ri xizmatkorlarining yordamida Namancho'loqning qonsi qonida purib turgan jasadini oq hasiga o'rab, kigiz ustiga elib ap chiqib mapiga bosdi. Mehrinso xonim qo'riqqa berib, u yerdagi ayollar va Zivarniso bilan qo'shilishib, Namancho'loqning jasadi besilgan mapiga joylashib, saroy mahallaga yurib ketdi.